Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari. Mana bugun ot egarlar to'g'risida video qilamiz. Mana egarlarimiz. Sifatli, chista paylangan egarlarimiz mana. Mana şu egarlarımız. Mana sıfatı payı kalın kılıngan iki marta paylangan egarlardan. Bu egarimizin narxi 1 milyon so'm. 2 marta paylangan mana. Tagi, qoshi. Qora toldan bo'lgan yog'ochi. Qora toldan bo'lgan mana shu egarimiz. Любой otga tushadi. Tushmasa almashtirib beramiz. Katta kichik razmerlari bor. Mana shu egarlarimiz. Bizda keyin pony otlariga ham, kichkina otlarga ham egarlar zakazga yasab beramiz. Mana bu otlar nima egarimiz ise razmeri sal kichkinaroq. Любой otga tushadi. Mana shu egarimiz. Bunisi ise qirg'iz otlarga tushadi. Mana shu egarimiz qirg'iz otlarga tushadi. Bularni orasi ozgina kattaroq. 2 santimetr. Mana shu egarlarimiz. Mana bu egarchalarimiz ise suvenir egarlarimiz. Agar kimga qiziq bo'lsa mana bu egarimizni yana kattarog'i ham bo'ladi. Ozgina kattarog'i bor mana. Mana shu egarimiz. Bularning narxi 800 ming so'm. Bular narxi 800 ming so'mdan bo'ladi. Egarimiz. Bizda yana 700 ming so'mlik egarimiz bor, bir marta paylangan. Bu egarimizdan ham top beramiz. Hozircha 2 marta paylanganlar bor. Uni paylari juda qalin qilib ishlangan. Sifati zo'r. Kimda singan egarlar bo'lsa, remont qilib beriladi. Telefon raqamlarini yozib qoldiramiz, murojaat qilinglar. Bizda egar masalasida barcha ma'lumotlar telefon orqali qilsangiz savol javob qilamiz. Kimning otigadir egar tushmaydi, kimgadir egar kerak bo'lsa, mana egarlarimiz bor, har xil. Mana so'yloqlarimiz bor. Bularning narxi 60 ming so'mdan so'yloq. Bularning narxi 60 ming so'm. Kelishtirib beriladi. Mana egarlarimiz. Любой otga tushadi, tushmasa almashtirib beramiz. Bizning manzil Samarqand shahar Registon maydonidan. Amerikanski egarlarimiz ham bor, rossiyski zakazga tayyorlab beraveramiz. Bu o'zimizning paylangan egar, yog'ochi qora toldan bo'lgan. Og'irligi 2 marta paylangani 4 kilo, 1 marta paylangani 3,5 kilo. Og'irligi shunaqa. Buni qizilga ham bo'yab beramiz. Bu egarni ustidan keyin chexol qilsa ham bo'ladi, kojinli.
Teride kısayan buladı. Bizde keyin kamçınlarımız var mana. Kamçınlarımız her kıl kamçınlar var. 100 bin, 150 bin. Bu kımmat kamçınlardan ona sıfatı tikilgeni bakvat kılıp tikilgeni uğramlı kamçınlar bana. Rezinleri bana. Kamçınımız. Dastası. Har xil kamçınlarımız var. Sakızga ham telefon qilib murojaat qilsanglar, tayyorlab beramiz. Kamçınlarımızdan. Mana shu egarlar. Mana egarning tag qismi. Mana ustki qismi, mana. Mana yon tomonidan kimga qanday egar kerak bo'lsa, telefon qilib murojaat qilinglar, biz dastavka ham qilamiz. Telefon qilib murojaat qilsanglar, klik orqali xizmatlarimiz ham bor. Klik orqali telefonlashib mana shu egarimiz. Mana shu egarimiz. Kimda egari payi yupqaroq bo'lsa, biza payini qalin qilib ham beramiz, ustidan paylab. Mana shu egar kelishiladi. Qirg'iz, qozoq otlarga ham katta razmerda zakazlar olamiz. Chexollab chiqaraveramiz, sariq, qora qilib. Pony otlarga ham kampligilarimiz bor. Kichkina kampligilar 400 dollar, 500 dollargacha kampligilarimiz bor. Suvenir egarchalarimiz moshinni ichiga qo'yishga juda qulay. Bir qarich. Uni uzunligi bir qarich. Ko'pchilik murojaat qilishadi polvonlar bizga bironta qamchin bering kichkinaroq ilib qo'ygani deyishadi. Shunga mana bu egardan qo'yilsa moshinni ichiga juda zo'r chiqadi. Buni kraska qilsa ham bo'ladi. Qizil qilib ko'zga ko'rinadigan qilib qilinsa yaxshi chiqadi. Mana. Qo'l mehnati bu. Bu ham chista paylangan. Qora toldan, xuddi shu katta egarni kichkina razmerda qilingan bir xil bu ham baquvvat. Juda baquvvat. Sifatiga javob 100%. Kimga qiziq bo'lsa murojaat qilinglar, kelishtirib beraveramiz. Egarchamiz. Siz Sayfullo TV kanalını tomosha qilmoqdasiz.
kanalımızga yangi bo'lsangiz podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Bizni yangi videolarimizni kuzatishda davom eting. Videomizga like tugmasini bosib qo'ying. Yaqin do'stlaringizga videomizni yuboring. Kelishtirib beraveramiz barcha ot haqida, ot anjomlar haqida ma'lumotlar. Telefon raqamimizni yozib qoldiramiz. Murojaat qilingizlar. Sog' salomat bo'lingizlar. Bizni kuzatishda davom eting.